Hammaga good morning qizlar. Bugun sizlar bilan makiyajda biz qiladigan xatolarimizni birgalikda ko'rib chiqamiz. Birinchi o'rinda mana bunaqa narsalarni taqib olaman. Juda ko'p qizlar konsiler yoki tonalkani quruq yuzga surishadi. Lekin makiyajdagi eng muhim etap bu yuzni yaxshilab namlantirib olish. Namlantirishdan keyin обязательно qishin yozin suradigan SPF suramiz. Shu etapdan keyin konsilerimizni oldin kistichka bilan, undan keyin nam sponj bilan yediramiz. Rumyana va bronzerlarni ham birinchi qo'lga, ana undan keyin yuzga suramiz. Rumyanam uzoq turmayotgani uchun life hack sinab ko'rdim. Birinchi fiksator, ana undan keyin rumyanani aralashtirib surib ko'rdim. Rezultatni kechira ko'ramiz. Kipriklarimni qayirib, uzunlikka alohida, qalinlikka alohida tush suraman. Ikkita ko'zimga ikki xil qilib strelkalarni chizib olib, qolmagan tush shotkasi bilan qoshimni to'g'rilab oldim. Va oxirida pudrichka. Aytgancha oxirgi kunlarda kommentariymda juda ko'p qizlar sizlarga havas qilman, Kamronga o'xshaganini qattan topsam bo'ladi deb so'rashayotganini ko'rdim. Va o'zim sizlar uchun zo'r bu topib qo'ydim. Saramach bu DaVinci yangi va xavfsiz versiyasi. Yaxshi do'st yoki yanada yaqinroq inson topishingizdagi bir shaxsiyatinglar mutlaqo xavfsiz va ishonchli bo'ladi. Rasmlarni skrin qilib bo'lmaydi. Menam aziz rasmni tashlab juda ko'p bolani sizlar uchun qidirib ko'rdim. Shu bilan makiyajim pashit tugab qoldi. Labimga pomadalarimni surib oldim. Voila! Hammaga xayr.